Assalomu alaykum. Nima bo'ldi-kin deb o'ylamanglar. Doimgidek aytganimdek Koreyada qon topshirish bilan o'zimni donor deydi-yu, ko'ngilli sifatida qatnashib kelyapman. Kelishinglarni sizlarga ham tavsiya qilaman. Bu yerda manzillarni qo'yib qo'yaman. Aytganimdek vizani kuchli vizaga o'tkazayotganinglarda bu sizlarga ball beradi. Lekin men bu uchun ham emas, erkak kishi bilasizlar, hijoma qildirib turiladi, lekin Koreyada doimo hijoma topolmaganimiz uchun qoninglarni og'izib turadigan bo'lsanglar, organizminglar yangi qon ishlab chiqaradi. Misol organizmda ishlayotgan qon juda eskirib ketadi, shuning uchun og'izib tursak, aynan erkaklar, chunki ayollar o'zi tabiat qonuni, Allohning qudrati bilan har oy qon yo'qotadi va qoni yangilanadi. Bizning qonimiz esa eskisi aylanib turadi. Shuning uchun tavsiya qilaman bu yerga kelishinglarni. O'zlarining qanaqadir bonuslari bor, shu vaqt qo'shib beradi, lekin o'zimizni sog'lig'imiz uchun juda zo'r. Biz sportchilar aynan mana shu qon og'izib turish bilan ko'pimiz shug'ullanamiz. Mana qon og'izganimga 3-4 kun bo'lyapti, soppa-sog'man, alhamdulillah. Bu siz uchun foyda bo'lishligi mumkin, lekin zarar bo'lmaydi. Bundan xavotir olmanglar. Endi ma'lumot o'rnida aytib o'taman, kimlar qon berishi mumkin? Tatuirovka qilganlar qon bera olmaydi, yuqumli va irsiy kasalliklarga chalingan insonlar bo'lsa qon bera olmaydi. Qolgan hamma qon guruhidan qat'iy nazar qon berish huquqiga ega. Keyin yana motor haqida aytib o'tdim. Bilasizlar, kimdir mashinani yaxshi tushunsa, yog'ini juda uzoqda bir almashtirasizlar, lekin mashinaning motori ko'p ishlaganligi uchun motor moyi juda qorayib ketadi, yaroqsiz holatga kelib qoladi. Ana shunda yangi qo'yishingiz kerak. Qon ham xuddi shunaqa, ishlayverib yomon bo'lib qoladi. Ana shuni yangilash kerak. Inson qonini og'izgandan keyin xuddi ana shu miqdorini Allohning qudrati bilan yana yegan ovqatlaridan qayta yana tiklab oladi. Yana qonni yo'q miqdorini qayta tiklab, o'zi yangi qon ishlab chiqarib oladi, to'ldirib oladi. Endi motor moyi deganda yana shu narsa esimga tushib ketdi. Cortex degan ishonchli motor moylari bor. Bu xolis reklama, o'zlari ham bilmaydi reklama qilayotganimni. Ishonchlilik uchun Koreyaning mahsuloti va O'zbekistonda sotib olishligi mumkin bo'lganligi uchun qilib o'tyapman. Unutmang, qon berishingiz nafaqat bu siz uchun foyda, balki boshqa bir insonni ham hayotini saqlab qolishligi mumkin.